ugrilarni yo'qotish, belitiz top-toza bo'lishi uchun ichingizdagi bijilib ketgan hamma narsani yo'qotish kerak. Ya'ni oshqozon ichak faoliyatini shunday to'g'irlash kerak. Tushundingizmi? Keyin qonni tozalash kerak. Xo'p deng. Tushundingizmi? Qanday qilamiz? 200 gram suli bor-ku, ya'ni avios deydi. Ana shuni 1 litr suvga shuni solib 200 gramini shuni solib ivitib qo'yamiz kechqurun. Tushundingizmi? Kechqurun tong otgandan keyin biz 15 minut qaynab pishgandan keyin shuni blenderga solamiz. Shuni maydalab olib, suzib olib, xalidinga saqlagan holda 100 gram, 150 gramnami, 150 gramlarni iching. 150 uch mahal ichib turasiz. Tushundingizmi? Ichingiz top-toza bo'ladi. Xo'p deng. Undan keyin qonni tozalash uchun qarqiz tomirini 2 osh qoshig'ini 1/2 litrga damlab qo'yasiz yoki bir qaynatib olib sovigandan keyin shuni ichib yurasiz. 100 gramdan 3 mahal qilib, 3-4 mahal qonni tozalab turinglar. Urg'ilar hamma badandagi hamma narsa ketadi, xudo xolasi. Tushundingizmi? Hamma yara chaqa yoki propolis bor-ku, asalarini yelimi, ana shuni spirtovoy nastoykasi 30%ligini bir choy qoshiq 3 mahal 100 gram anonga sutga aralashtirib ichavering. Ugri-pugri yara para hamma narsa terkasalar, hammasini ko'zini uya. Tushundingizmi? Xo'p deng. Davay. Tezmin qiling.